Gaz balonlar bilan bog'liq bo'lgan ko'ngilsiz hodisalar yuzaga kelmasligi gaz to'ldirishdagi me'yorlarga rioya qilinishiga ham bog'liqdir. Hozirda Yashnobod tumanida hududda joylashgan gaz to'ldirish shaxobchasiga tashrif buyurdik va ushbu shaxobchadagi me'yorlar tartiblar bilan yaqindan tanishamiz. Gaz balon bilan jihozlangan transport vositalariga gaz to'ldirishda belgilangan me'yor va talablarga rioya qilmaslik og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Gaz quyish shaxobchalariga kirish, gaz to'ldirish va shaxobcha hududida harakatlanishning ham o'z qoidalari mavjud. Gaz to'ldirish uchun kelgan transport vositalari haydovchilari uchun shaxobchaga kirishdan oldin qanday tartiblar o'rnatilgan? Avvalambor bizani gaz shaxobchamizga kirib kelayotgan barcha transport vositalari shu belgilangan joyda to'xtatiladi. To'xtatilgandan so'ng ichidagi yo'lovchilar tushirib yuboriladi. Tushirib yuborilgandan so'ng uni o'rnatilgan gaz uskunalarining barcha hujjatlari reglamentimiz asosida tekshiriladi va navbatma-navbat qo'yilib kirgiziladi ichkariga. Shaxobchalarda xizmat olib borayotgan ishchi xodimlar uchun ham belgilangan talablar mavjud. Xizmat ko'rsatish davomida haydovchilarning xavfsizlik qoidalariga rioya qilayotganliklari aynan ularning nazoratida bo'lishi zarur. Gaz to'ldiruvchi xodimlarimiz o'z vazifasini bajarib ulagichi ulaydi avtomobilga. Haydovchimiz zapravkani liniyasidan tashqarida turadi. Zapravka qabulingandan so'ng xodim o'z vazifasini yana bajaradi. Haydovchi pulini kassaga to'lab o'z yo'lida davom etadi. Gaz to'ldirish atmosfera bosimi 200 atmosferadan oshirilmaydi. Agarda gaz bosimidan ortiqcha quyilgan bo'lsa, ishchi xodimimizga chora ko'riladi. Ba'zida haydovchilar tomonidan 200 atmosfera bosimidan ortiqcha bosim so'raladi. Bunday holatda biz ularga tushuntirib o'tamiz, bu ortiqcha bosim hayoti uchun xavfliligi, xavfsizlik chorasiga zid bo'lishini tushuntirib o'tamiz. Gaz to'ldirish shaxobchasi faoliyati, o'rnatilgan tartib va me'yorlar bilan yaqindan tanishgan vaqtimizda ishchi xizmatchilar ayrim vaziyatlarda haydovchilar transport to'xtatish salonidagi yo'lovchilarni tushurmasdan gaz to'ldirish qatorlariga to'g'ridan-to'g'ri kirib borishlarini, ogohlantirishga qaramasdan belgilangan liniyalardan, ya'ni chiziqlardan o'tib ketishlarini, shuningdek, gaz bosimini 200 atmosfera bosimdan yuqori bo'lgan darajada talab qilishlarini, ya'ni so'rashlarini ma'lum qilishdi. Barcha haydovchilardan gaz to'ldirish shaxobchalarida belgilangan tartib va me'yorlarga rioya qilishlarini so'rab qolamiz. O'zingiz va atrofdagilar salomatligini xavf ostiga qo'ymang.